Kim? Menimcha Shaka hamma ishdan xabardor. Gar internet havodir, nafas olish zarardir. Gar yangi bir navodir, tanqidlar muqarrardir. Ming komment har soniya, ig'volar nechun kerak? Shukr qiling boriga, rap deya urar yurak. Ey ilhom bilmaganlar, rap kuylab ko'rmaganlar, o'zingni bil yetar bas, tanqidlaring kerakmas. Ey ilhom bilmaganlar, rap tinglab ko'rmaganlar, o'zingni bil yetar bas, tanqidlaring kerakmas. Barmog'ingni ko'rsatsang internet tarmog'ida nechun nafrat toshlari yog'iladi gohida. Yoqmasa tinglamag'on hijja karnay surnayni, axir rap olamidan nokas ko'ngling to'lmaydi. Men hayronman o'g'irlardan vayronman. Raplarimni tinch qo'y bas, show biznesing kerakmas. Men hayronman tanqidlardan vayronman. Haddingni bil eng nokas, sening fikring qiziqmas. Religing bilmagan, eshitib ham ko'rmagan, ohangini tuymagan, manmanlikni qo'ymagan. Men ahli barchaga qatro qilmasman aslo. Rap ko'rmak deganlar do'stlarim ham bir dunyo. Og'zingni yoq tovushing chiqarma, o'tirgan joyingdan qimirlanma. Ey nafrat qo'y, menga qarama, hamma gapirsa ham sen gapirma. Kritika dema, qirroq, noqot ko'zlaringda biron bir jon yo'q. So'zlaringga qurbon, butun olomon boshingga ketmon bilan bir solaman. Agar hammaning bilan asabingga tegsa, uningni betilibsan, internetda beysan, kulganga yig'lab, yig'laganga kuyasan. Sening behosiyat izohlaring tinimsiz bitildi. Lek uzilgan qizil tikonidagi bulbulga ham oshyor. Jon bermoqqa yuragidan shay bo'lsa, o'ylama pulsizlik, nochor ichmayman, rasvolikdan qilib yog'or ichmayman. Men mayli dilxushlik uchun ichardim, buguncha qalbimda sen bor ichmayman. Men ichsang oqulu dono bilan ich, yoki bir gul yuzli zebo bilan ich. Oz ich, goh ich, ham yashirin ich. Ezma rasvo bo'lma, hayo bilan ich. Tong chog'ida turgul, nozanin go'zal, maydalab ichaylik, rubobingni chal. Dunyoda bor odam uzoq turmaydi, ketganlari qaytib kelmas hech mahal. Mastni ta'na qilma, ichmasang sog'ar. G'iybat doston qilma, bo'lma hilagar. Tekkaya ko'rma hech may ichmayman deb sening qilmishlaring bundan 5 battar. May sagado ham sulton bo'ladi, turksa she'ri harom bo'ladi. Yosh itsa keksalik sharafi ichar, keksa esa yoshu chaqqon bo'ladi. Ichkilik kekkaygan boshni qilur ham, maydan yechilmagan biror tugun kam. Bir qultum may ichgan bo'lsaydi shayton, ming sajda qilardi odamga ulham. Ona qarang odamlar uchoqli, qanotlari yo'q, bulutlarni mahkam sho'li. Ona qarang odamlar uchoqli, qariydi men ham yetsam
mahkam ushlaganlarga, oylab do'stlar bilan ko'rishmaganlarga, qiziqib emas majbur ishlaganlarga, kimga bayram edi chindan yangi yil, akasidan keyin kiyganlar kiyim, oldin ishlab oqlab yeganlar keyin, orzuga ishonib chedab kelganlarga ham. Bizga baxt uchun ko'p narsa kerak emas edi, qorboboni kutardik har yili kelmasadi. Hayot Titanik bo'lsa biz ishchilar kelmas edi, bayramlar ko'p lekin ular bizni kelmas edi. Bu ko'chada hech kim balinsaga kelmas edi, ota-onalarda ham ma'lumot olmas edi. Shu sabab ular mayli bolalarim o'qisin dedi, bizda bo'lmagan hayot ularda bo'lsin dedi. Hamma narsamizni tikdik o'qishga, diplom olib kirdik ishga, lekin negadir hayotda o'sha xuddi qamoq bu shosang. Ona qarang bosslarni diplom yo'q, dada ularni uyida ketmoni yo'q. Bizni aldab qoldirishdi bir dona yo'l, o'ylashdi bizda uchishning imkoni yo'q. Ona qarang odamlar uchoqlar, qanotlari yo'q, qanotlari yo'q.